Kavsar surasining nozil bo'lishi Muhammad alayhissalomga bo'lgan ta'nani ketqazish bo'lgan. Ya'ni Rasulullohni nimada ayblashdi? O'g'li yo'qligida, farzandi yo'qligida va nasl nasabi kesilishligida ayblashdi. Ular mushriklar Rasulullohni farzandsizlikda ayblashgan bo'lsalar, Alloh taoloni farzandda ayblashdi. Allohni o'g'li bor dedi. Ya'ni Nasroniylar Allohni Iso alayhissalom Allohni o'g'li deyishdi. Yahudiylar farishtalar Allohni qizlari deyishdi. Uzayr alayhissalom Allohni o'g'li deyishdi. Allohni farzandi borligida ular ta'na qilishdi. Kavsar surasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shu ta'nadan poklovchi oyatlar bo'lsa,